saylovga chiqanda shunaqa no, belgilab ketadi keyin kofe tanlayotgan soatlab turadidi tanlashga <laughs> shunaqa <laughs> <laughs> umuman aholini o'zi bugungi kunda ekspert ularga deylik biror bir sohani vakilini ehtiyoji e sezilmaydi kelajakda foydali bo'larmidi agar ular o'zlarini xalqqa aholiga tanishtirishni shaxsiy brend orqali olib oh. borishsa xalq yeah. berayotgan savollarda qanday ular javob beryapti olib qochyaptimi bormi <laughs> o'zi tashabbusi shu sohada ularga kim baho beradi tepada kim ularga to'g'ri qonunni ishlab chiqa oladi deputatlar <laughs> o'zi nima qildi deputatlar o'zi qanday karomat ko'rsatdi deputatlarni kuzatib borayotgan auditoriya o'lik auditoriya deb bemalol hisoblasa bo'lar edi ularni o'zi kimdir bu oraторствоga bu sahnaviy chiqishlarga kimdir o'rgatadimi tashabbus bo'ldi milliy tiklanishdan ayollar ham armiyaga borish huquqini berish fikrini teranligi va ular olib chiqayotgan mavzular umuman sizni qoniqtiryaptimi bu adolatdanmi deb savol berilsa bu adolatdan emas bu taklif milliy tiklanishdan degan bir mem shaklda chiqdi assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan yana zo'r ko'rishib turganimizdan judayam xursandmiz mamlakatimizda yurtimizda barchamiz uchun judayam dolzarb bo'lgan kunlar yaqinlashib kelmoqda ya'ni o'zbekiston respublikasi qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlar saylovi yigirma yettinchi oktyabr ikki ming yigirma to'rtinchi yilda belgilangan va ushbu dolzarb kunga biz ham o'zimizni hissamizni qo'shmasak noto'g'ri bo'ladi deb hisobladik va bugun studiyamizda ya'ni podkastimizni mehmonlari sifatida mustaqil ijtimoiy iqtisodiy sohadagi ekspertlarni keling ularni sizlarni hozir ular bilan tanishtiraman mirkomilov anvar aka hamda aslanova layloxonni taklif qildik akmal nima deysan temani zo'rini tanlabmam daxshat hammaga assalomu alaykum ko'rganimizdan xursandmiz ozgina pauza oldik dam olib oldik to'g'rirog'i va dolzarb mavzu bilan yana podkastga qaytib keldik xush assalomu alaykum nimaga bugungi mehmonlarimizni aynan tanladik ushbu insonlar bugungi kunda har juma kuni bo'lib o'tayotgan debat holni doimiy ishtirokchilari va ekspertlari sifatida ishtirok etishyapti va bizda ham sizlar uchun foydali ma'lumotlarni bera olishadi xalqimizni qiziqtirayotgan savollarga javob bera olishadi va o'ylaymanki foyda ya'ni manfaat olib kelishga imkoniyat topamiz deb va ekspertlarimiz bilan bugungi podkastimizni ko'proq savol javob formatida o'tkazsak manimcha to'g'ri bo'ladi chunki bizni akmal bilan politologiyadan yoki ijtimoiy siyosiy sohalardan bilimimiz kuchli küçülük... kuchli emas aynan shu sababdan ekspertlarimizni taklif qildik va ular bugun o'zlaridagi ma'lumotlar bilan bizar bilan o'rtoqlashishadi deb o'ylayman va birinchi savolga o'tavering unda ketdikmi ket. tayyormizlar ekspertlarimiz <laughs> <Bata. laughs> <laughs> saylov oldi tashviqotida debatlarning o'rni qanday bundan ko'zlangan maqsad nimada man o'zim uchun masalan debatlarni aslida nima ekanligini yaxshi tasavvur qilaman va bilaman lekin xalqimiz orasida balki kimdadir bu haqida ma'lumot yo'qdir eng oddiysidan eng soddasidan boshlaylik iltimos avvalambor assalomu alaykum katta rahmat podkastga taklif etganlaring uchun saylov oldi o'zi tashviqoti hozir masalan aytib o'tishimiz kerak aynan saylov jarayoni saylov kompaniyasining eng muhim bosqichi hisoblanadi chunki mana shu bir oy davomida yigirma ikkinchi sentyabrdan boshlagan bo'lsak yigirma beshinchi oktyabrga qadar davom etadi ya'ni yigirma beshinchi oktyabr kuni mm ham saylov oldi tashviqoti olib borish mumkin mana shu davrda siyosiy partiyalar yoki ularning nomzodlari vakillari aktiv ravishda demak uh, saylovchilarimizni ovozini olishga intiladi ya'ni qanday qilib o'zini saylov oldi tashviqotida olib borishda bevosita dasturini tanishtirish ya'ni qanday tashabbuslar xalqimizga beryapti nima taklif mm -hmm. beryapti keyingi besh yilda partiya nima ish bilan shug'ullanadi agar saylovchi aynan shu nomzodga yoki partiyaga ovoz bersa xuddi shunday nomzodlar ham barcha nomzodlarni tanimaymiz mana shu jarayonda masalan har bitta nomzod o'zini aktiv ravishda tanishtirishi kerak nimaga aynan shu shaxsga saylovchi ovoz berishi kerak degan ma'noda shuning uchun o'zi mana shu saylov oldi tashviqoti eng muhim davr hisoblanadi saylov kompaniyasining shuning uchun mana bularni biz bevosita saylov oldi tashviqoti o'zi turli xil shakllarda bo'lib o'tadi ya'ni siyosiy partiyalar ham nomzodlar ham turli xil shakllarda o'zini agitatsiya olib boradi ya'ni bittasi biz aytdik o'sha tanishtiruv ya'ni o'zini nomzodini tanishtirish qanday tanishtirish deganda ham uni ham boshqa xil shakllari bor ya'ni biz mana bugun eng populyari eng mashhur bu ommaviy axborot vositalari orqali bugungi kunda ko'ryapmiz televideniyada har bitta partiyaga teng vaqt ajratilgan va ular o'zini shiorlarini nomzodlari to'g'risida axborot o'zi qanday tashabbuslari bor har bitta partiyani shu shaklda ommaviy axborot vositalari radioda yoki gazetada xuddi shunday demak o'zini muayyan bir tashabbuslarini tushuntirish olib borishyapti ommaviy axborot vositalari ikkinchisi bu bugungi kunda aynan to'g'ridan to'g'ri uchrashuvlar orqali ya'ni bevosita partiyalar ham ularni vakillari nomzodlar ham to'g'ridan mm -hmm. to'g'ri aholi bilan uchrashuvlar ya'ni jamoat joylarida bo'lishi mumkin bu degani tashkilotlarda mm -hmm. oliy o'quv yurtlarida olib borilyapti mahallalarda eng asosiysi bugun uh, oldingi saylovlardan farqli ravishda ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p kuzatyapman uh, deputatlar mahallama mahalla uyma uy yurib demak o'zini o'sha saylovchilarga tanishtirishyapti ya'ni mm -hmm. kimman nimaga menga ovoz berishing kerak maqsadim nima maqsadim nima, Maksadın nima. nima. nima meni bevosita agar menga ovoz bersang men shu mahalla uchun shu hudud uchun nima qilib bera olaman degan ma'noda to'g'ridan to'g'ri fuqarolar bilan dialogga kirisha olishyapti bu juda zo'r chunki fuqarolar ham bu orqali ertaga seni deputating kim degan savolga hech bo'lmaganda javob bera olishadi mana shu jarayonda ham bu saylov oldi tashviqotini bir shakli va eng bir deylik yana bir shakllardan biri bu mana shu debatlar biz bugun sizlar bilan gaplashadigan ya'ni munozara muzokaralarga s bu ham o'sha saylov oldi tashviqotini bir usuli ya'ni debatlar orqali saylov oldi tashviqotida har bitta partiya endi nafaqat tushuntirish beradi balki jozibadorligini nimaga aynan uning tashabbusi boshqa partiyanikidan yaxshiroq zo'rroq ya'ni mana shu narsani fuqarolarga tushuntirib berish nuqtai nazaridan ham debatlar juda muhim to'g'ri bu yerda har bitta debatda bevosita bizda beshta partiya bugungi kunda saylov jarayonlarida ishtirok etayotgan bo'lsa mana shu beshta partiya har biri o'zining eng zo'r <laughs> eng dolzarb tashabbuslari bilan chiqib demak fuqarolarga tushuntirish beradi bunda birinchi navbatda raqobat muhiti ko'rinadi ya'ni partiyalar bir biriga saylov savol berish orqali ya'ni biror bir tashabbusini nimaga aynan uni tashabbusi yaxshi g'oya ekanligini isbotlash nuqtai nazaridan ikkinchidan fuqarolar ham muayyan bir tashabbus yuzasidan unchalik ishonchi komil bo'lmasa tushunib yetmagan bo'lsa unga demak o'sha nomzodga yoki vakilga partiyani vakiliga savol berish orqali mana shu tartibda demak debatlar bo'lib o'tadi va bugungi kunda mana shu debatlar ham eng qizg'in pallada bo'lib o'tyapti judayam zo'r mahalladagi mahalliy tashviqot ishlari olib borilayotganida aholini o'zini reaksiyasi qanaqa bir sizlar ekspert sifatida kuzatib borayotgan bo'lsanglar agar bir aholi hayron qolmayaptimi chunki bunaqa narsalar bunaqa faol ravishda mani tushunishim bo'yicha bu safar juda judayam o'zgacha davom etyapti etyoptishlaricha mahallada yurib yo bizani domimizni oldiga o chaqirib yig'ilgan bu narsa eslolmayman ham shuning uchun ham manga ham qiziq aholini reaksiyasi qanaqa turlicha haqiqatdan ham masalan men ko'proq yoshlar bilan faoliyatimni olib boraman ayniqsa o'sha endi universitetda dars berganim sababli va yoshlardan ko'proq so'rayman ya'ni qanday xabarlaring bo'ldimi ya'ni eshitdinglarmi ko'rishdinglarmi degan ma'noda ular ham birinchidan ikkita tomonda ya'ni birinchidan deputatlarni o'zi kelayotgani va muloqotga kirishayotgani ikkinchidan juda ko'p ijtimoiy işte, so'rovnomalar ham bo'lyapti ya'ni bizni mana shu jarayonda qanchalik kirishganimiz o'zimiz deputatimiz bildikmi keldimi biz bilan muloqot qildimi degan ma'noda mustaqil ya'ni biz aytgan o'sha blogerlar ham bu narsaga jalb qilinyapti yoki ommaviy axborot vositalari jurnalistlar ya'ni qandaydir bir mustaqil fikr ham almashinyapti bulardi biz juda turlicha ko'rishimiz mumkin mumkin formatda va munosabat ham turlicha bo'lganini mana shu jarayonda umuman olganda fuqarolarni o'zi uchun ham bu bir yangilik ular ham qanday hali muloqot kirishishni o'zi qanday savol berishimiz kerak ustoz deyishadi nima berishimiz kerak u haqida nimani bilishimiz kerak biz unga men aytaman birinchidan uni muloqot davomida sen bilan qanday muloqotga kirisha olayotgani ya'ni seni savollaringga qanday javob berayotgani masalasida ikkinchidan uni umuman olganda tajribasi ya'ni qaysi sohalarda tajribasi bor ekanki ertaga u qonunchilik jarayonida qanday hissa qo'sha oladi degan ma'noda va o'sha undan oldin albatta o'zlaring tanishib olinglar nima tashabbus bildiryapti internetda bor har bitta partiyani ijtimoiy tarmoqlarda e, saytlari bor hammasida ma'lumotlar tashabbusi bor tanishib olinglarda o'zlaringni qiziqtirgan e mana shu tashabbusni ilgari suribsan nima beradi bizga ya'ni men oddiy masalan yosh talabaman menga nima beradi de. degan ma'noda de. savol beringlar deb tushuntiraman ular ham hali mana shu jarayonda haqiqatdan aholi ham endi bevosita faollik ikki tomondan bo'lishi nuqtai nazaridan aholida ham endilikda bunday jarayonga kirishish bir jarayon sifatida ko'rishimiz mumkin yo'q chunki agar aholi bu holatda faol initsiativa bildirmasa deputatlar bilan savol javob formatida o'zini maqsadlarini to'g'ri qo'ya bilmasa eskilikdan qutulolmaymiz ya'ni saylovga kelding bulletenni ochding bu kim ekan bu nima qilar ekan bu nimaga ekan просто ism familiya bo'lar edi bir paytlar mana shu narsani yengib o'tishga manimcha aholi tomonidan ham faol initsiativa juda ham kerak deb hisoblayman ho oh. umuman har <laughs> juma debat hol bo'layotgan ekan biz ham onlayn ham ko'rdik uni qiziqarli bo'lyapti mani ko'rishim bo'yicha chunki уже ochiq и jonli efir bo'layotgani mani qiziqtirdi chunki u yerda xato qilish mumkin emas to'g'ri umuman tashkiliy masalalar bo'yicha nima masalalar ko'tarilyapti mavzular shularga bir fikringiz juda judayam to'g'ri mana spikerimiz hozir laylo ta'kidlab o'tdi haqiqatdan debatni bugungi kunda ahamiyati juda ham katta ya'ni saylov oldi tashviqotining eng yaxshi bir usullaridan bittasi endi bilamizki bugungi kunda odamlar o'zining ko'proq maishiy hayot tarzi bilan yoki boshqa masalalar bilan ovora o'sha beshta partiyani saylovoldi dasturlari ularni rasmiy internetdagi sahifalarga qo'yilgan joylangan biroq hammaning ham bu bilan beshta partiyani saylov oldi dasturini o'qib chiqqani vaqti yo'q vaqt topilmasligi mumkin biroq o'sha internetda youtubeda bemalol vaqti bo'lganda yoki boshqa payt debatlarni ko'rish mumkin yoki to'g'ridan to'g'ri efirda ko'rishi mumkin nodavlat davlat kanallari orqali ham ko'rish mumkin va shu bilan birga o'sha debat holl telegram kanalida qisqa ularni fikrlari ketayotganligini ko'rishimiz mumkin yoki shu bilan birga o'sha saylov ikki ming yigirma to'rt telegram kanalida ham bor endi agarda debatlarni mohiyatiga mazmuniga yana to'xtaladigan bo'lsak qo'shimcha qiladigan bo'lsam bu umuman siyosiy kommunikatsiyani eng zamonaviy usullaridan bittasi eng zamonaviy texnologiyalardan bittasi bu qo'llaniladi barcha davlatlarda g'arbda qo'llaniladi osiyo mamlakatlari umuman butun dunyoda mana shu saylovoldi tashviqoti sifatida odamlarga o'sha siyosiy partiyalarni saylovoldi dasturini yetkazishning eng yaxshi zamonaviy usullaridan bittasi bu endi umuman ochiqlik oshkoralik ruhida o'tadigan saylovlarni debatlarsiz tasavvur etib bo'lmaydi debatlar juda yam muhim deylik mana shu debat holda bo'layotgan debatlarda biz bevosita o'zimiz ham e, birgalikda o'sha mustaqil ekspert sifatida har juma kuni ishtirok etyapmiz u mm yerda -hmm. juda e, judayam qizg'in bahs munozaralar ya'ni konstruktiv fikrlar fikr almashish bo'lyapti ya'ni siyosiy partiyalardan eng yaxshi nomzodlar o'zlarini mm -hmm. tanishtirib saylov oldi dasturida o'zi nimalar bor qanday mm -hmm. masalalarni kelgusi besh yilda ular ilgari surayotganligini qaysi sohalarda yangilik qilmoqchi ekanliklarini ochiq oshkora emin erkin aytib o'tishyapti e, deylik va aholimiz juda yam bu jarayonga qizg'in munosabat bildirib to'g'ridan to'g'ri o'sha telegram botga kelib tushgan savollar orqali ham murojaat qilyapti aholini qiynayotgan masalalar mm -hmm. yoki deylik bilamiz o'sha atrof muhitni yomonlanishi ekologiyani yomonlanishi yoki hammamiz mana shu bilamiz tirbandlik masalasi yoki drenaj tizimlari yoki nogironligi bo'lgan shaxslarni huquqini himoya qilish ularga qanaqa ertangi kunda kafolatlar yengilliklar yaratishi bo'yicha masalalarni olib chiqyapti va har bitta ana shu siyosiy partiyadan qatnashayotgan nomzodlar o'zlarini pozitsiyalarini himoya qilyapti nima qila oladi ertangi kunda va qanday o'zgarishlar qila olishini aytishyapti juda yam zo'r savollar ochiqligi chunki muammolarni oldimizda yashirishga harakat qilardik lekin hozir savollar ochiq oydin jonli efirda berilayotgan bo'lsa manimcha bu ham aholiga qiziq bu jonli ko'rib borish ham ertaga hozir aytganlaridek o'qishdan ko'ra video jonli muloqotda olgan javoblaring o'rinliroq mana ham shu debatlarni onlayn ko'rganim jarayonida aytyapmanki xalq bilan ochiq muloqot i qanaqadir katta katta muammolar emas balki o'sha maishiy muammolarni ham aytganda hmm. e, hmm. muammolar bilan xalq chiqqanda deputatlar ularga ham yondashib qanaqadir javob berishga qanaqadir yechim topishga uh, harakat qilinayotgani ham katta <laughs> <tə gülüyor> ahamiyatga ega deb hisoblayman fuqarolar uchun ayniqsa aynan fuqarolar uchun o'zi aslida saylov <laughs> deputatlar uchun emas fuqarolar <laughs> uchun ular o'zlarini e, insonlarni o'zlarini muammolarini yetkazadigan insonni qonunchilik palatasiga saylashmoqda va ana o'sha insonlar qonun yaratish yo'li bilan o'sha mm -hmm. muammolarni hal qilishga <laughs> harakat qilishadi laylaxon bundan oldin aytgan masalamiz bo'yicha ya'ni efir boshlanishidan oldin muhokamamizda aytgan masalamiz manimcha ochiq oydin ma'lumot bo'lsa kerak qonunchilik palatasi baribir qonunlarni yaratish bilan bog'liq bo'lganiga boya aytib o'tdingiz yigirma ikki foiz yuristlar ekan iqtisodchilarni mm -hmm. ulushi eng katta deyapsiz mm -hmm. yana qanaqa soha insonlari qonunchilik palatasiga saylanishga o'z nomzodlarini qo'yishgan umuman olganda bu statistika mana yuksalish umumiiy harakati bor o'sha tomonidan' o'rganib chiqilib e'lon qilindi telegram kanalda ochiq ma'lumotlarda bor qonunchilik palatasiga mahalliy kengashlarga men o'zim yurist bo'lganim uchun birinchi navbatda qani yuristlar bu yilgi nomzodlarimizcha qancha ekan degan masalaga alohida e'tibor berdim ular o'sha yigirma ikki foizi tashkil etadi bu umuman olganda yaxshi okay, yaxshi natija men uchun kam ko'rinsada chunki qonun qabul qilish jarayonida biz uchun o'sha faqat yuristlar ishlaydi qonun bilan degan bir tasavvur bor aslida bunday emas qonunchilik palatada harma soha har qanday soha vakillari bo'lishi kerak umuman olganda chunki qonun qabul qilish jarayonida qonunlar faqatgina davlat boshqaruvi sud tizimi advokatura prokuratura bilan bog'liq emasku balki hamma jabhalarni qamrab olish kerak sog'liqni saqlash ta'lim ijtimoiy masalalar o'sha oddiy kommunikatsiya kommunal to'lovlar bilan bog'liq bo'lgan jarayonlardan boshlab demak o'sha davlat bosh qvi degan bir tizimgacha bo'lgan barcha masalalar bo'yicha qonunlarni qabul qiladi shuning uchun yurist barcha sohani ham u qonunni qanday qabul qilinishi qanday yozilishini ya'ni qonun shaklini bilishi mumkin lekin aynan o'sha sohadagi muammoni sohani mutaxassisi biladi shuning uchun biz uh, hajman uh, ko'rib chiqqanimda nomzodlar ichida aynan iqtisodchilar ko'proq lekin sog'liqni saqlash soh, tizimi vakillari ta'lim sohasi ya'ni o'qituvchilar maktabgacha ta'lim uh, bevosita vakillari bor yoki injenerlar ya'ni uh, siyosatchilar shu jumladan ya'ni umuman olganda har xil qatlam vakillari nomzod um, sifatida ko'rsatilgan mm -hmm. uh, nafaqat qatlam nuqtai nazaridan balki yosh jihatdan ham mm -hmm. uh, nisbatan olib qaraganda yosh jihatdan bu yilgi saylovlarda ham men yoshlar ko'proq bo'ladi deb kutgandim lekin o'rtacha yosh qirq ikki qirq to'rt yosh ekan bu nisbatan yaxshi chunki umuman olganda qonun chiqaruvchi hokimiyatni bevosita umu... muayyan bir tajribaga ega bo'lgan har bitta o'zini sohasi bo'icha tajribaga ega bo'lgan shaxslar kelishi ham bu katta yaxshi natija lekin yoshlar ham bu yilda kam emas va eng asosiysi ayollar ayollar nomzodlar qirq uch oh, foizdan qirq yetti foizgacha nomzodlar <laughs> deyarli ellik partiyalar ha <laughs> shunig uchun soha nuqtai nazaridan barcha soha vakillari bor albatta bu endi ertaga saylovchilarimizga bog'liq ular kimni nomzod deputat sifatida munosib ko'rishadi va undan keyin yana bir tahlil bo'ladi menimcha mana shu yuksalish umummilliy harakatiga o'xshagan yoki umuman olganda parlamentni o'zi tomonidan ham muayyan bir nima deydi tahliliy ma'lumotlar chiqadi qani qancha deputatlar qaysi soha vakillari va qancha ko'p soha vakillari bo'lsa shuncha yaxshi chunki ular qonun qabul qilish jarayonida o'zini mutaxassisligi o'zini tajribasidan kelib chiqib qonunlarni qabul qilishida ta'sir bitta savolim bor faqat qitmir savol deb qabul qilmaysizlar qo'shimcha qilsam bo'ladimi lar bemalol gapiga shu joyda yana bir jihatini aytib o'tmoqchiman o'zim hamda ijtimoiy tarmoqlarda varaqlaganda o'sha sifat tarkibini tahlili keyin umuman o'sha jamiyatimizda mashhur bo'lgan shaxslarni ham borgan borligini ko'rish o'sha haqida savol bermoqchi edim vaza ham borligini ko'rishimiz mumkin yoki deylik san'at sohasi vakillarini yana bir quvonarli jihati bu ana shu nomzodlarni ichida olti yuz nafardan ortiq nogironligi bo'lgan shaxslarni ham borligi quvontiradi ya'ni mana shu ijtimoiy qatlamni ham ertangi kunda huquqlarini himoya qilish bilan bog'liq qonunchilikni qabul qilishda juda judayam yaxshi ahamiyat kasb etadi ogriq ular biladi albatta og'riqli nuqtalarni aynan o'sha o'sha hayot bilan yashayotgan insonlar zdagi muammolarni albattaid to'g'risida aytdingiz ekspertlarimiz hozir man salgin tushuncham yo'q ular neytral insonlarmi yoki ular ham o'zligini nomzodlarni oldinga sura olishadimi manani o'zimizni podkastimizga mosroq savol bermoqchiman hozir zo'r ketayotgan nomzodlarimiz bormi sizni ko'zingizda endi biz ko'proq neytral baho beramiz sababi biror bir beshta ana shu siyosiy partiya bo'ladigan bo'lsa barchasi bu teng va ertangi kunda ham mana shu qaror qabul qiluvchi shaxslar fuqarolarimiz o'zlari mustaqil ravishda qaror qabul qiladi umuman o'zi debatni mohiyati uh ham shunda ya'ni debatni ko'rganda u yerda o'zini pozitsiyasini qanday namoyon qila mm -hmm. olyapti u deylik konservativ partiya mm -hmm. yoki liberal partiya yoki deylik sotsial demokratik partiya va o'zini xohish irodasi bilan o'zini manfaatlari bilan dunyoqarashi bilan agarda mos tushadigan bo'lsa keyin ana shu partiyani yoki nomzodni tə tanlaydi va yana bir juda muhim jihati avvalgi yillardan farqli jihati bu aralash saylov tizimi asosida o'tayotganligi ya'ni bir yuz ellik nafar deputatni yetmish besh nafari majoritar uslubda va yetmish besh nafari proporsional uslubda saylanadi debatlarda ham aynan ular chiqayotganligini sabab birinchisi mana raislar o'rtasida bo'lib o'tgan debatlarni ko'radigan bo'lsak o'sha saylov oldi dasturini nima qilmoqchiligini tanishtirdi keyingi raundda aholidan kelib tushgan savollarga javob berdi va undan keyingi raundda ana shu auditoriyadan kelgan savollarga javob beryapti va oxirgi raundda mana shu partiyaga ovoz berishga chorlov bo'yicha chiqishyapti mm -hmm. umuman mm -hmm. aholini o'zi bugungi kunda ekspert ularga deylik biror <laughs> bir sohani vakilini ehtiyoji er, sezilmaydi <laughs> va ular o'sha onlayn debatlarda ko'rish natijasida xulosa chiqarib qo'yyapti ma'lum bir xulosalarga yeah. yeah. baho yeah. beryapti va o'zini tutishi uzunutuşia... saylov oldi dasturi o'zi qanaqa ekanligi qaysi masalalarni ilgari surayotganligiga baho berib turib tanlovni amalga oshiradi va deylik biror bir partiya yoki biror bir nomzodga hozir simpatiyamni bildirsam bu sal novororoq bo'lar shuning uchun asosiy bahoni menimcha u xalqimizi o'zi beradi o beradi manimcha anvar akam aytmoqchilarki agar debatda chiqib aravani qurib olib qochadigan bo'lsang xalq sani yong'oni chaqqanda chaqib ichingni mag'zingni ko'rib oladi to'g'ri foydasi yo'q ham foydasi yo'q aldaganni demoqchilar man bitta narsani taklif sifatida ham bir sizni fikringizni bilish sifatida ham aytmoqchimanki mana hozir bir oy davomida debatlar tashviqot ishlari olib borilyapti nima deb o'ylaysiz bizani deputatlarimizga va deputatlikka nomzodlarimizga bugun va kelajakda foydali bo'larmidi agar ular o'zlarini xalqqa aholiga tanishtirishni shaxsiy brend orqali olib borishsa ijtimoiy tarmoqlarda o'zlarini tanishtirishsa nima faoliyat olib borayotganlarini qanaqa manfaat olib kelayotganlarini xalqqa deputat hmm. rolida yoki deputatlikka nomzod rolida shuni onlayn o'zlari translyatsiya qilib borishsa o'zlarini shaxsiy brendlarini rivojlantirishsa nima deb o'ylaysiz bu narsa manfaatli bo'larmidi yoki yo'q faqat saylov oldi emas faqat umuman da umuman saylangandan keyin ham ruxsat bormi bu narsaga o'zi albatta bor bugungi kunda o'zi bu bo'layapti ham ya'ni xuddi shu kabi mana biz ekspert sifatida mana shu podkasda qatnashayotgan bo'lsak o'sha siyosiy partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlar ham podkastlarda qatnashyapti şey xuddi hmm. shun kabi suhbatlashib bemalol nah, fikrlarini beryapti o'zim ham ijtimoiy işte, tarmoqlarda varoqlayotgan paytimda rislar kichkina kichkina mm -hmm. rilslarni ko'ryapman aytyapman ha albatta bu nomzodimiz mana shu partiyadan ekan bu ishlarni amalga oshirmoqchi ekan deb albatta bu bugun endi eski texnologiyalar уже eskirdi albatta ya'ni deylik o'sha flaer tarqatish yoki biror bir uh, tarqatma material bilan tarqatish bilangina cheklanish bu noo'rin ya, ya'ni odamlar bugungi kunda hammamiz mana qo'limizda gadjetimiz bor <ifa> to'g'rimi o'sha şey, vaqtimiz juda yam ziq bo'lishni boshladi va vaqtimizni biz qizg'onamiz iqtisod qilamiz va ko'ryapmiz o'sha bunaqa texnologiyalardan foydalanishyapti albatta bu yerda şey, bu, bu polittexnologiya deyiladi siyosiy texnologiyalarni bitta uslublaridan bittasi keyin yana bitta yaxshi tarafi bor albatta bu soha vakillari bilishi mumkin yoki ana yani, shu saylov uchastkasida faoliyat yuritayotganlar bilishi mumkin bu eng yaxshi zo'r platformalardan bittasi bu e yes, saylov platformasi bor hoziri o'zida ham <hazırdı>, kirsak bo'ladi e yes, saylov platformasiga kiramiz bizga tuman deputati kim ekanligini yoki shahar deputatligi kim nomzod ekanligini yoki viloyat xalq deputatlari kengashligi kim nomzod ekanligini yoki oliy majlis qonunchilik palatasiga kim nomzod sifatida ko'rsatilganligini xohlasa ro'yxat asosida u yerda filtr qilib ko'rishi mumkin xohlasa mazoritar uslulda kimlar qo'yganligini ko'rishi mumkin va ularni siz yuqorida aytganingizdek ham svilari bilan beckgroundi bilan o'zi qayerda ishlagan o'zi kim qaysi soha vakili u shu bilan ham tanishib qisqacha chiqish mumkin va qaysi okrugdan qo'yilayotganligicha ham bu qo'y nima deydi ochiq oydin oshkora ana shu ye saylov platformasiga joylashtirilgan va u yerdan ham ma'lum bir xulosalarni o'zi uchun chiqarsa bo'ladi shu yerda qo'shimcha qilmoqchi edim shaxsiy brend masalasida haqiqatdan ham umuman olganda shaxsiy brendni rivojlantirish endi urfga kiryapti deputatlarimiz orasida yoshlar bu narsada aktiv ya'ni amaldagi masalan deputatlardan men mm -hmm. me o'zim kuzatadiganim bu shahnoza xonmuhammadova aktiv ravishda ijtimoiy işte, tarmoqlarni yuritadi mm -hmm. facebookda mm -hmm. har bitta vaziyat bo'yicha munosabat bildiradi har bitta mm -hmm. qabul qilingan qonunga oddiy tilda to'g'ridan to'g'ri o'sha yalpi majlisdan turib mana shunaqa qonun qabul qilyapmiz mazmuni mana shu degan oddiy tilda yuritadi juda menga yoqadi formati va mana yangi qo'yilayotgan nomzodlarda albatta bu simpatiya nuqtai nazaridan emas balki aynan yosh lar nuqtai nazardan aytishimiz mumkin mana ikkita yoshlar parlamenti raislarimiz bor ularning ham ijtimoiy tarmoqlarini ko'rsangiz aynan shu mazmunda shaxsiy brendni ular shakllantirib bo'lishgan shu nuqtai nazardan men o'ylayman bu juda muhim rivojlantirish va yoshlar orasida bir bu urf va adashmasam o'sha bir deputatlar bilan suhbatlarimizda ham ular muayyan bir kurslar o'tilayotgani aynan mm. deputatlar uchun qisqa o'sha ekspertlar kelib qanday qilib o'zini ijtimoiy tarmoq ularda sahifasini yuritish kerak nimalarga ahamiyat berish kerak degan ma'noda ham bilim berishgan to'g'ri mm -hmm. yoshi katta deputatlarimiz uchun bu, bu hali uh, unchalik uh, qiyin narsa tuyuladi va ular ko'proq rasmiy masalalarga o'rganib qolishgan ha, ha, ha shunday bor lekin shundan bo, bo, bo'lsa ham balki uh, baribir masalan uh, deputat nafaqat deputat senatorlar orasida mm ham man esimda bor o'sha bitta uchrashuvimiz bo'lgandi senator raisi kamalovna bilan o'sha uh, kishi aytuvdilar man senatorlarga hammasiga hammang ijtimoiy tarmoqni yuritgin bugun axborotni fuqarolarimiz sandan to'g'ridan to'g'ri olsin birinchilardan bo'lib sandan olsin televideniyani gazetani kutib o'tirmasdan facebook instagram hammasini chunki o'zim ham masalan yuritaman bu narsani deb chunki hamma anglab aytyapti bugungi kunda axborotni eng oson va tez olinishi bu ijtimoiy tarmoqlar <laughs> albatta shaxs qachon ishonadi qachonki kundalik har kun o'sha muloqotda bo'lsa muloqotda yani. bo'lsa o'sha instagram orqali podpiska qilingan bo'lsa masalan ha e mana bu bugun yangilik chiqibdi keyin kuzatishni boshlashsa qani keyin kutishni boshlashadi qani bu, bu yana qanday menga yangi ma'lumot axborot beradikan chunki u va'da beryapti ha men o'layman key kuatadiy bajardimi yo'qmi shuning uchun yangi shakllantirilgan endi uh, parlamentda ham men o'ylayman mana shu narsaga alohida hyberishadi baribir shaxsiy brend har bitta deputatda bo'lishi kerak bu boyaga baryernim olib tashlaydi she aytganlaridek to'ppa to'g'ri saylovga kirganda bu kim edi ha ism familiyasini tanimasdan yuzini tanimasdan chunki hozir hamma qo'lida gadjet aytganlaridek hamma ijtimoiy tarmoqda va u yerda mana hozir bir insoni man simpatiya emas bekzod aka to'xtamurodovni eshitdim va bu odamni yuzini ham eslab qoldim ism familiyasi yodimda qoldi tadbirkor ekanliklari masalan bo'ldi man ma'lumotga egaman kichik bo'lsa ham ma'lumotga egaman va qayertadir ko'rsang уже kim haqida gap ketayotganini bilasan va yana ma'lumot qidirsam bo'ladi ular haqida kuzatishni boshlashim mumkin to'g'ri mana shu umuman olganda debatlarni ham bo'lishi aynan shu nuqtai nazardan bir mana shu shakldagi shaxsiy brend rivojlantirishga ham beradi fuqarolarimiz debatlarda ko'rib ha qani bir ijtimoiy tarmoqda qidirib ko'ray qani qanaqa ekan bu odam menga yoqdi bu gapirishi ham boshqa fikrlashi ham qani degan ma'noda shu orqali ham mana debatlar bu narsani ham beryapti debatlar orqali fuqarolar muayyan bir har bitta o'sha chiqayotgan nomzod vakil partiyani vakili to'g'risida ham agar ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatib boradigan bo'lsa u e keyingi debatlarda mana shu shaxs chiqar ekan to'xtachi men ko'raman degan ma'noda debatlarga ham o'tirib kuzatishadi ko'rishadi savol ham berishadi bugungi kunda bu imkoniyatni barchasini debat hol yaratib beryapti yana ko'proq ham aytaman gapingizni bo'ldim uzr chet elda agar siyosat bilan shug'ullanadigan inson o'zini qanaqadir karyerasini продвиженияsni ya'ni rivojlanishini xohlaydigan bo'lsa albatta unda ijtimoiy sohalar bo'yicha menejer bor endi aytmoqchi ijtimoiy sohalar bo'yicha shaxsiy brendini yuritadigan menejer bor u odam to'liqligicha vaqtini san bilan menga o'xshab suratga olish jarayoni ssenariy tuzish jarayoni va hokazo va hokazo narsalarga yetkazish shart emas unda menejer bor menejer keladi mana mana bu voqelikni biz videoga olamiz rejalashtirib beradi hamma narsa taqsimlangan manimcha shu bosqichga o'tish ham allaqachon vaqti keldi judayam to'g'ri siz aynan mana shu fikrda men aytmoqchi edim ya'ni o'zi umuman bu joyda professional yondashuv kerak bo'ladi ya'ni deputat ham bu siz bilan bizni mana shu davlatimizni yuzi bu bo'yicha alohida ularda professional faoliyat bilan shug'ullanadigan imilar shug'ullanadi shunaqa o'zi umuman debatlarni tashkil qilishdan ham maqsad ularni siyosiy partiyalarni va har bitta ana shu chiqayotgan nomzodlarni imijini shakllantirish mm -hmm. ertangi kunda qanday imij shakllansa shunga mm -hmm. qarab turib odamlar tanlovni amalga oshiradi yana bitta o'sha zo'r mani ham o'zi taassurot qoldirayotgan jihatlari bu umuman ana shu siyosiy partiyalarni har birini alohida atributlarini mavjud ekanligi har bittasini alohida logotipi bor mm -hmm. bugungi kunda alohida o'zini e, brend siyosati bor o'zlarini brendini olib chiqyapti o'sha ramzlari tushirilgan mm -hmm. flayerlar deysizmi mm -hmm. yoki deylik o'sha sharflar deymizmi kepkalar deymizmi futbolkalar deymizmi yoki ana shu kichkina flayerlarda tarqatma materiallarida ham har bir siyosiy e, partiyani o'zini o'sha ramzi tushirilgan маркирoвkasi mm -hmm. tushirilgan narsalarni tarqatyapti mm -hmm. va odamlarda ham har bitta bu o'zi imidjmaykerlar bu bo'yicha ishlaydi ularni hatti harakati bormi gapirishi bormi nutqi bormi umuman verbal aloqalar noverbal mm -hmm. aloqalari xatti harakatlari kiyinishi gapirishi o'zini tutishi bo'yicha imijmkela ishlaydi mm -hmm. endi to'g'ri bizda ham mana shu narsa endi endi sekin sekin rivojlanyapti o'zlarini имидj ustida albatta uh, bular ham hozir harakat qilyapti ishlayapti ma'lum bir deylik uh, soha vakillarini chaqirib yoki g'arbda ko'proq ko'ramiz uh, kerak bo'lsa oylab haftalab ketib turib mana shu debatlarga tayyorgarlik ko'radi uni maxsus professional kasb sohasi vakillari tayyorlaydi qayerda urg'u berish kerak qayerda ovozni balandlatish kerak qayerda intonatsiya berish kerak qayerda emotsiya berish kerak va hokazo har bitta shu yurishi tutishi turishiga kiyinishiga qarab turib har bitta narsa bo'yicha bu lekin baribir yuqorida ham e, suhbatimiz boshlanishidan oldin e, gaplashdik bu oson ish so, so, okay. emas o'sha ikki yuzdan ortiq odamlarni ichiga chiqib o'zini fikrini gapirish saylov oldi dasturini tanishtirishda ham baribir qoyil qolish kerak hozircha masalan biror bir mm -hmm. bir minus tarafini ko'rmadik ekspert sifatida emin erkin dadilligi bilan ishonchi bilan gapirishyapti şey ko'ryapmiz chunki bir ba'zi odamlarda bir yuqorida ham aytdingiz bitta telefon tutib mm -hmm. kamerani yoqib qo'yadigan bo'lsangiz fikrini yo'qotib qo'yadi o'zini tutishni yo'qotib qo'yadi lekin u yerda to'g'ridan to'g'ri efirda bir bilmadim bir, bir, bir yuzdan ortiq kamera bir nechta davlat kanallari nodavlat kanallari yana youtube efirga uzatilishida albatta bu bizni umuman siyosiy kommunikatsiyada ham o'sish bo'ldi desam aslo bubola qilmagan bo'laman bo'rttirmagan bo'laman o'zim ham albatta o'sha jarayonni albatta birinchi debatda bo'lishi mumkin ma'lum bir texnologik texnik nosozliklar ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin bu lekin mazmunga ta'sir qilgani yo'q yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman bu yerda moderatorni ham professionalligi ana shu reglamentga rioya qilib kerak bo'lsa ana shu ajratilgan vaqt mobaynida bongni urib to'xtatib va auditoriyaga murojaat qilib olib borishidan ham haqiqatdan professionalligiga qoyil qolmasdin ilojio' o'q mana shu uh savol bermoqchi edim zalda ikki yuzdan oshiq odam ekran ortida millionlab insonlar kuzatadikan o'zi man hozir bu har bir bizani ko'rayotgan inson tug'ilishi mumkin oddiy tadbirkor inson yosh ularni <laughs> o'zi kimdir bu oratorsvoga bu sahnaviy chiqishlarga kimdir o'rgatadimi qanaqadir kurslar o'tsami hozir chet elda bordiz bu narsa bir oylab ketishadi xuddi shunday e, bizdachi bu narsa qanaqa shakllantirilyapti hmm. ulrda endi bu yerda uh, bitta narsani alohida aytib o'tmoqchiman ana shu uh, siyosiy partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlarni uh, bu yuqori organi qaror mm. uh, qabul qiladi ya'ni kimlarni ertangi uh, kunda deputat sifatida de, mm -hmm. uh, ilgari surayotganligini mm -hmm. va mana shu uh, munosib deb topganlarini albatta ma'lum bir jarayondan ular o'tgan uh -huh. sinovlardan uh -huh. o'tgan uh va -huh. eng yuqori organi o'sha qurultoy forum va uh -huh. kongresslarda shu nomzodlarni munosib deb bilishdi uh -huh. albatta bu jarayonda loyiq deb topilganlari haqiqatda shunaqa notiq shunday bir o'zini fikrini ayta biladigan iste'dodli <coughs> fundamental bilimga ega bo'lib chiqyapti bu ana shu jarayonda deylik qaysi ma'noda siyosiy partiyalar tomonidan saralangan nomzodlarni munosiblarini topilganligini mm -hmm. ko'rsatmoq ko'rsatadida man um, bir qo'shimcha qilmoqchi edim bu yerda uh, kurs o'tkazish yoki o'rgatish nuqtai nazaridan har uh, bitta partiyani o'zi manfaatdor <laughs> ya'ni agar u haqiqatdan ertaga mana ko'rsatayotgan birinchidan vakiliga to'laqonli ishonch komilki u yetkaza oladi <laughs> tashabbusini to'g'ri uh, raqobat bilan ya'ni mm -hmm. to'g'ri kontaktga kirisha oladi degan ma'noda tanlashda mm -hmm. bog'liq ikkinchisi nomzodlar bormi o'qitish kerakmi qo'shimcha tayyorlash kerakmi har bitta partiyani hech kim cheklayotgani yo'q mm har -hmm. bitta partiya o'zi bu masalada erkin xohlasa chaqirsin taklif qilsin o'rgatsin o'qitsin bu narsa erkin amalga oshirish imkoniyati bor va men o'ylayman partiyalar bundan foydalanayotgandir ayrimlari kimdir yo'q shunchaki ular haqiqatdan ham faqat o'zida tabiiy bor resurslardan foydalangan holda amalga oshiradi kimdir o'zida bor o'zida bordir ha haqiqatdan ham tanlab olishgandir shunday o'zida bor demak nomzodlarni tanlab olib mana shu debatlarda chiqyapti imidj masalasida yuqorida gaplashib o'tdik shu joyida bitta o'zimni kuzatgan kuzatuvlarimni bo'lishmoqchi edim имидж masalasida hozirda partiyalar haqiqatdan ajralib chiqyapti mana shu yilgi saylovlarda man debatda umumiy mana zalda o'tirgan ikki yuzga oshiq ikki yuzdan oshiq demak o'tirgan bo'lsa partiya vakillari shunda yaqqol ko'zga ko'rinarkanda masalan ekologik partiya yashil galstuklarda o'tiribi <laughs> bu уже имид zo'r da, zo'r ə, adolat sotsial partiyasini o'zini nimasi bor roza qizil qizil gul ular adolat sotsiallarni bu ramzi hisoblanadi ko'rsanglar har bitta partiyada ayollarda ayniqsa nima qizil otirgulni atributika uh, oxirgi debatlarda uchinchi debatlarda masalan ekologik partiyani ko'rdim rayhon bilan kelishdi spiker nimada rayhon a ha hmm, ya'ni u o'sha o'zini <laughs> yashilligini ramzini bildirish maqsadida demak mana shu atributika bilan kelyapti uh, lidep o'zini o'sha ko'k demak hmm. nima qilingan to'q ko'kni rangida galstuklari demak yoki o'sha xdp partiyasi uh, pushti rang binafsha rang binafsha rangda demak har bitta partiya o'zini muayyan biridetkasi ko'rsatib ber oladia ha ha bu ham imidj ya'ni bu orqali mana shu yilgi saylovlarda mana debatda kelgan paytda ayniqsa holda mana shu narsa yaqqol ajralib holda ham juda bir chiroyli ko'rindi va bu partiyalarni umuman olganda muayyan bir yutug'i hisoblanadi ya'ni har bitta partiya o'zini mana shu orqali ko'rsata olyapti demak muayyan bir ish qilingan iмидж ustida ham ishlangan desa bo'ladi yana bir tarafi u yerda ham ekspertlarni ko'rishimiz mumkin o'zimiz kabi mustaqil ekspertlar o'sha siyosatshunos iqtisodchi deylik huquqshunos soha vakillari shu bilan birgalikda jurnalistlar blogerlar ham to'g'ridan to'g'ri yoritayotganligini ko'rdik o'sha yerda bir qancha blogerlar taklif qilingan o'zlarini ijtimoiy işte, sahifalarida youtube yoki boshqa hmm. telegram kanallarida deymizmi boshqa sahifalarda ham yoritayotganligini ko'rdik bu ham yana mana shu aholini barcha qatlamlarini qamrab olish imkoniyatiga ega bo'lyapmizda bu bilan chunki bugungi kunda bilamiz odamlar o'sha işte, instagramdan hmm. foydalanadi tiktok hmm. deymizmi boshqa nimalardan foydalanadi ijtimoiy işte, tarmoqlarda ham o'sha yerda ham blogerlar ham bemalol kirib emin erkin mustaqil jurnalistlar ham ham savollarini deylik mana shu debatlardan keyin ham suhbatlar uyushtirilyapti faqatgina demoqchiman ekspertlar va siyosiy partiyani vakillari ishtirok etmayapti albatta ixtiyoriy endi qarang mana mana shu debatlardan onlayn ketayotgan debatlarda aholi o'zini fikrini bildirishga imkoniyati bor bot orqali deyapsiz feedbaklar orasida negativ bormi bo'lsa nima masalada va nima sohalarda negativ ko'proq umuman olganda savollar orasida negativ ko'rmadik ya'ni berilgan savollar va murojaatlar bo'ldi video murojaatlar bo'ldi dastlabki ikkitasida oxirgisida bot orqali debatlarda murojaatlar bo'ldi va o'qib eshittirildi lekin umuman olganda albatta doim negativ bo'ladi Mm -hmm. bu narsa doim bor uh, fikrlar xilma xilligi degandek uh, kimdir deylik spikerni masalan men youtubedagi qo'yilgandan keyin уже chiqqanimizdan keyin uh, kommentariyalarni o'qib ko'rdim uh, kimdir muayyan bir tashabbusga nisbatan uh, negativ bildirgan masalan mm -hmm. uh, hashamat solig'i hdpda kimgadir yoqmaydi nimaga hashamat solig' yoki deylik mm -hmm. ayollarni o'sha armiyaga borishi ar bilan boshqacha ay talqin masalan tash tashabbus mm -hmm. bo'ldi milliy tiklanishdan mm -hmm. ayollar ham armiyaga borish huquqini berish mm huquq -hmm. ya'ni mm -hmm. majburiyat mm -hmm. majburiyat emas majburiyat emas boshqacha talqin man o'sha paytda ko'rayotganda fuqarolarimiz yozadi nimaga endi ayollarimiz borishi kerak ekanmi boshqa ya'ni birinchidan yoki masalan fidbek beriladi o'zini tutishdan spiker mana bu spiker yaxshi javob beryapti dadil gapiryapti yo bu spiker qog'ozdan o'qib berdiku degan joylari ham bor masalan ya'ni bu zo'r ya'ni ya'ninegtivni ham borligi bu rezultat albatta ah. yani kuat rivojlanish o'zni ishlashga marba o demak xalq bu narsaga qiziqyapti ko'ryapti va izohni shunchaki vaqtini o'tkazish uchun ham demak kirdiyu ko'rdi o'sha narsa izoh ham qoldirdi bu qanchalik sinchkovl bilan ko'rganini bildiradi shuning uchun demak tashabbuslar bo'yicha alohida bor murojaat qilishyapti lekin kelayotgan savollar turlicha masalan umuman olganda asosan ijtimoiy masalalar fuqarolarimizga to'g'ri masalan davlat boshqaruvida qanday bo'ladi o'zgarishlar qanday unchalik qiziq emas lekin asosan oddiy muammolar o'sha drenaj tizimidan boshlab nimaga mana yomg'ir yog'ayotgan payt suv ko'payib ketyapti qachon to'g'irlanadi yoki masalan nimaga mana yo'l tirbandlik masalasi nimaga tirbandlik ayniqsa mana shu paytlarda shahar markazlarida ko'payyapti qanday qilib partiya nima tashabbus bildiryapti qanday qilib bu narsani oldini olish masalasida yoki masalan eng aktual masalalardan biri bu yo'l transport hodisalari mana yosh bolalar vafot etyapti partiyalar qanday taklif bildiryapsizlar bu masalani qanday keyingi besh yilda nima qilmoqchisizlar nima birinchi birlamchi masala degan ma'noda demak fuqarolarimiz eng aktual bugungi men o'ylayman masalalarni ekologiya juda ko'p savollar ekologiya <laughs> bo'yicha juda ko'p ha daraxtlar kesilishi masalasida <laughs> ham yoki havoni ifloslanishi masalasida ham juda ko'p murojaatlar kelib tushyapti va eng qizig'i ular har bitta masalan yo'q aynan ekologiya partiyasi shu masala bilan shug'ullanishi kerak siz javob bering deganda emas mana ekologiya masalasi yani bo'lsa ham boshqa partiyaga ham siz nima taklif berasiz chunki partiya faqatgina to'g'ri uni asosiy maqsad cyeki muammo bitta partiyaniki emas ha o'zini okay. maqsadi bor lekin baribir u davlat sohasiga e, davlat siyosatiga kirib boryaptimi ertaga u parlamentda ko'pchilikni o'rin oladimi demak u barcha sohalarni nafaqat ekologiyani balki barcha sohalarni tartibga solish masalasida o'zini tashabbusi bo'lishi kerak va har bitta partiyada bugungi kunda o'sha da, saylov dasturida barcha masalalar bo'yicha yo'nalishlar deylik barcha yo'nalishlar bo'yicha masalalarni qo'yishgan lekin insonlar bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qiladigan va feedbak oladigan odam sifatida aytaman agar negativ bo'lmaganda bu auditoriya ya'ni debatlarni kuzatib borayotgan auditoriya o'lik auditoriya deb bemalol hisoblasa bo'lar edi chunki negativ ham fikr bu albatta fikr bormi demak u yaxshi у mana shu yerda bitta aytmoqchi edim mana o'tgan yilgi ikki ming o'n to'qqizinchi yilda birinchi o'sha debatlar boshlangan jarayon ikki ming o'n to'qqizinchi yildagi saylovlarda amaliyot kuzatildi juda ko'p debatlar viloyatlarda bo'ldi ham markaziy demak telekanallarda bo'ldi o'sha paytda primoy trans o'sha payt birinchi marta qo'llanildi ijtimoiy tarmoqlarda bo'lmagan bo'lsa ham lekin o'sha natijasida biz bilamiz har bitta saylovlarni xalqaro kuzatuvchilar kuzatib boradi va eng asosiylardan biri bu demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byuro bor deymiz o'shalarni xulosasi har bitta saylov bo'yicha bor hamma davlatlar bo'yicha va ular mana shu debatlar bo'yicha ham o'zini xulosalarini bergandi o'sha o'n to'qqizinchi yildagi saylovlarda ular nima degan debatlar o'tgani bu zo'r primoy translyatsiya ketgani to'g'ridan to'g'ri efirga ketgani bu yaxshi lekin undan keyin muhokama bo'lmayapti mu nimaga jurnalistlar muhokama qilmayapti hmm. degan masalada o'zini e'tirozini bildirgandi mana bugun biz mana o'tirib debat hol to'g'risida <laughs> muhokama <laughs> qilayotganimiz mana shu bir ularni bergan feedbakini biz mana tuzatdik deylik <laughs> uh -huh. uh, ya'ni bu yerda faqat biz emas mana hozir gazetalarda ham ko'rishimiz mumkin blogerlar mana debat holda bo'lib o'tdi bu bunaqa javob berdi buni tashabbusi bunaqa deb o'zini <laughs> fikrini bildiryapti uh -huh. bu o'sha bevosita haqiqatdan ham mana qanchalik debatlarni darajasi o'zgarayotgani ya'ni mana biz mutaxassis sifatida debatlarda o'tirishimiz va o'zimizni fikrimizni bildirishimiz debatlar davrida bu ham yangi texnologiya bu ham yangi usul hmm. yangi shakl biz masalan amerikadagi debatlarni bir kutamiz butun dunyo manimcha hmm. o'sha prezidentlik debatlarini hmm. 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 mana ə, nima bilan nima deydi kamala harrison bilan trampni nima debatlari bo'lib o'tdi i̇şte, ulardan keyin ha ha <coughs> ya'ni u debatni o'zi bo'lib o'tish ko'rish boshqa uni muhokamasi undanda hmm. qizg'in bo'ladi hmm. xuddi shunga o'xshab mana bugungi kunda bizda ham ha bu bunaqa gapirdi yoki masalan menga eng yoqqani milliy tiklanishga berilganda savolda qaysidir bir savol berildi bu adolatdanmi deb savol berilsa bu adolatdan emas bu taklif milliy tiklanishdan degan bir mem shaklda chiqdi menga bu narsa juda yoqdin yoki yana bir juda ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ham aylandi o'sha o'zbekiston ekologik partiyasi raisini umr kerakmi temir kerakmi temir kerakmi degan nimlari hayana shunga o'xshagan judyam bir qiziq masalalar bo'lyapti ya'ni nima deydi bu bevosita qizg'inlik davom etyapti debatdan keyin ham buni o'z o'zidan endi keyingi mana ikkita debatimiz qolgan bo'lsa beshta debat deb aytilgandi ikkita debatimiz qolgan bo'lsa mana endi aholi yanada qizg'in ko'radi <laughs> yana ko'radi qani yana keyingilari nima bo'lar ekan yana nima qiziq chiqadi bu podkast ham bunga xizmat qiladi xuddi shunday ya'ni nima nima holat nima o'zgarish nima deyapti yana qanaqa memlar chiqadi bir tomondan o'sha negativ nimadir memni olish uchun ham demak kimdir kuzatadi o'sha narsani qani qaysi joyini ol olsamda o'sha narsani bir o'zim uchun bir piar shaklida qabul qilsam degan mannoda qora piar ha piarda chunki ya uni hech e'tiroz etib bo'lmaydi shuning uchun bu narsa juda katta qiziq bu albatta yaxshi boya aytganlaridek hammani hozir televizorni ko'rish vaqti yo'q vaqt tig'iz hamma vaqtini iqtisod qilyapti va ijtimoiy tarmoqlar aktivlashgani va debatlar saqlab borilayotgani ya'ni uni bemalol vaqtimizga qarab ko'ra olishimiz bu albatta yaxshi siz mana ekspert sifatida siz ham siz ham to'g'ridan to'g'ri debatlarda qatnashayotgan ekspert sifatida umuman nomzodlarni fikrini teranligi va ular olib chiqayotgan mavzular umuman sizni qoniqtiryaptimi aktuallik bo'yicha albatta qoniqtiryapti ya'ni har bir partiya o'zini pozitsiyasini bildiryapti e, u to'g'rimi noto'g'rimi bunga xalq baho beradi lekin deylik masalan e, aytadigan bo'lsak xalq demokratik partiyasi deylik o'sha sol partiya deymiz sol partiya sifatida u doim iqtisodiyotda ham davlat boshqaruvida ham boshqa sohalarda ham davlatni ishtirokini saqlab qolish pozitsiyasini bildiradi bu ularni pozitsiyasi davlat boshqaruvi davlatni ishtiroki ko'proq bo'lsin deydi davlat aralashuvi ko'proq bo'lsin deydi bu ularni pozitsiyasi deylik o'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasi deylik milliy sokral demokratik partiyasi bu konservativ partiya qadriyatlarga asoslangan u javob berayotganda ham nomzodlar ana shu partiyani siyosiy maydondagi spektrdan kelib chiqib javob beryapti bu ham o'zini pozitsiyasi mm -hmm. buni to'g'ri qabul qilishimiz kerak albatta bu yerda ko'pchiligini javoblari qoniqtiryapti sal bo'lsada bu yerda vaqt nuqtai nazaridan o'sha belgilangan vaqt juda yam tig'iz bir daqiqa ichida ana shu berilgan savolga batafsil to'laqonli javob berishni imkoniyati oz har doim bo'lmaydi uddalab bo'lish qiyin va ma'lum bir deylik spikerlarimiz o'sha bir minutga o'zini javobini sig'dirishga qiynalayotganligini ko'rishimiz mumkin bu deylik vaqt bilan bog'liq muammo xolos bu yerda balki haligi shunga o'xshagan holat emin erkin imkoniyat bo'lsa u balki nima demoqchi ekanligini a' to'liq ochib bersa kerak homanda savol tug'ildi nima uchun bir minut fuqaro deb xohlagan fuqaro tug'iladi hozir nima uchun bir minutunga xuddi vaqtimiz juda tig'izdek o'zi vaqt tig'iz chunki bu primoy efir <laughs> ya'ni efirni qancha birinchidan o'sha belgilab berilgan vaqt mobaynida qilish kerak chunki oltita telekanalda to'g'ridan to'g'ri translyatsiya ketadi oltita telekanal bu degani o'sha davrda pr дa prime tim beshda boshlanadi beshdan olti yarimgacha davom etadi birinchi dastlabkisi bir soat undan ham oshiq ikki soatga yaqin bo'lgan ya'ni mana shu davrdan kelib chiqib tiyming belgilangan tayming belgilanishi ham bu bir politexnologiya hisoblanadi masalan o'sha amerikani debatlarida bir man o'zi mutaxassislarni bir fikrini ham eshitdim ya'ni bir tomondan ayrim debatlarda deydi tiyming yo'q deydi bu yomon deydi chunki birinchidan chegaralanmasa agar bir birini kesib mikfonni tishlab olib ketaveradi ha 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 kim mikrofonni tortib olgan bo'lsa o'shanga a bu yerda tenglik taqsimlanyapti bir xil vaqt berilyapti vaqt nuqtai nazaridan barcha ogohlantirilgan ya'ni bu ham bir mahorati spikerni bir daqiqa ichida mana bmtni nimalarida nima deydi bmt katta bir tashkilot uni yig'ilishlarida har bitta davlatga besh daqiqa vaqt beriladi o'zini butun boshli bir dunyodagi nima bir muammo yuzasidan pozitsiyasini bildirish uchun besh daqiqa vaqt ya'ni besh daqiqada eng muhim masalalarni o'sha yetkazib berish kerak va pozitsiyasini bildirish kerak shuning mm -hmm. uchun uh, bu o'sha nima deydi reglamenti belgilangani mm -hmm. bu juda to'g'ri hammaga bir xil adolatli vaqt taqsimlanyapti kimgadir ko'proq kimgadir kamroq nuqtai nazardan emas mm -hmm. balki bir xil hammada har bitta masalan tanishtirish birinchi qismda ikki minut beriladi so. ya'ni o'zingni eng dolzarb tashabbuslaringni keyin ikkinchi masala aytib o'tish kerak beshta debatlarimiz bo'lyapti u butun bir saylov dasturi bo'yicha emas bittasi mavzu bo'yicha bugun sud huquqini gaplashamiz ertaga iqtisodiyot bir kun ijtimoiy mana keyingi debatlarimiz bu yil juma kuni bo'ladigan bo'lsa adashmasam adash, yoshlar masalasi bo'ladi hmm. ta'lim in, a, madaniyat bo'ladi yani, qiziq bu ham masala mavzu doirasi ya'ni qisqa o'zi umuman olganda shuning uchun men o'ylayman bu o'sha to'g'ri taqsimlangan vaqt va bu o'sha asosiy debatni qoidalaridan kelib chiqib belgilangan hisoblanadi o'zi amerika qo'shma shtatlaridagi o'sha birinchi debatlar bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yil bo'lgan bo'lsa ham jon kennediy bilan mm -hmm. adashmasam nikson o'rtasida mm -hmm. bo'lib o'tgan u ham to'rt raund bo'lgan unda ham mm -hmm. o'sha bu shakllari bor turli xil amerika uslubi yevropa uslubi o'sha liderlar uslubi degan o'zi uh, debatlarni shakllari bor o'zi uh, politologiyada xuddi shunga nuqtai nazardan qaysi biri tanlangan bo'lsa uni reglamentlari qoidalari ishlab chiqilgan shu nuqtai nazardan ma'lum bir chegara ya'ni vaqt belgilab qo'yilgan demak bu dunyoviy olingan ekan xuddi shunday yuqorida savol berdingiz qoniqyapsizlarmi spikerlarni bir fikridan ya'ni ular tashabbuslaridan biz mutaxassis sifatida umuman olganda biz har bittamizni bir muayyan bir pozitsiyamiz bor ya'ni baho berishda nimaga qarab baho beryapmiz ya'ni biz fikr bildirayotganimizda o'sha bizni fikrlarimiz oxirida pramoy translyatsiyada ketmaydi undan keyin alohida ko'rsatuv chiqadi bizni o'sha debatlar yuzasidan bildirgan fikrlarimiz bu ham bor eshitish mumkin ya'ni kimdir o'sha spikerni gapirayotgan gapi ya'ni mazmun jihatdan baho beradi ayniqsa o'sha sohani mutaxassislari bo'lsa masalan ular bemalol bera oladi masalan men iqtisod bo'yicha unchalik nima deydi fedbak berishga o'zim tortinaman chunki iqtisodiyot meni soham emas men qaysidir joyda tushunmasligim mumkin lekin huquq sohasi bo'ladigan bo'lsa ya'ni qonunlar qabul qilinish nuqtai nazaridan bo'lsa men bemalol fikrimni bildira olaman ikkinchi tomoni bor albatta uh, men shaxsan o'zim aynan uh, beldirilgan tashabbuslarni uh, izohlashdan tiyilaman uh, nimagaki hali uh, bu tashabbus birinchi navbatda ikkinchidan uni uh, amalga oshirilgandan keyin uh, biz nimadir baho bera olamiz hmm. uh, uchinchidan albatta bu narsa masalan bizni muayyan bir <laughs> demak tashabbusi men yo'q bu noto'g'ri tashabbus deydigan bo'lsam kim uchundir <laughs> uni boshqacha argumentlab u haqiqatdan asosli ekanligini asoslab berishi mumkin bugun men uchun aktual emasdir <laughs> lekin bevosita soha mutaxassisi uchun u narsa aktualdir <laughs> men uchun masalan bugungi kunda masalan ayollarni <laughs> armiyaga xizmatga borishi aktual mavzudir kimga kim uchundir bu yo'q bu aktual emas shuning uchun bu narsadan tiyilamiz biz ko'proq o'sha qanday yetkazib bera olyapti mm -hmm. qanday tushuntirib bera olyapti o'zini tutishi qanday umuman olganda auditoriya bu narsaga qanday munosabat bildiryapti degan masalada demak biz o'sha texnologiyalarni yetkazib berish savolni qo'yilishi uchinchi raundda bizda odatda partiyalar bir biriga savol beradi bu narsa mm ham har bitta qani nomzod o'zi vakil qanday o'qigan qanday o'zini raqibini dasturini o'rgangan ekan qanchalik <coughs> chuqur o'rgangan qanday baho bera olyapti va mana shu nuqtai nazardan ham bevosita biz baho beramiz bir o'sha tramp bilan adashmasam hillary klintonni debatlarida oxirida bitta mutaxassis <coughs> fikri edi o'sha yerda ko'ryapman ular ham bevosita mutaxassislar baho berish jarayonida ular aynan gapirilgan gapni emas savol qanday qo'yildi saylovchiga bu orqali qanday ta'sir qilmoqchi mm -hmm. bu orqali qanday kamchiligini ko'rsatmoqchi degan ma'noda demak yetkazib beryapti mm -hmm. mana shunday biz biz ham mana shunday shaklda demak baho berishga harakat qilamiz har bitta nomzodni e, aniqroq spikeri bergan javoblarini berayotgan savollarini va eng asosiysi masalan xalq berayotgan savollarni qanday ular javob beryapti olib <laughs> qochyaptimi bormi o'zi tashabbusi shu sohada yoki hech bo'lmaganda yo'q yo'q ekan endi yo'q ekan degan savolni ko'rmadik har holda har bitta o'sha berilgan uh, savollar yuzasidan chunki ular aktual o'z uz o'zidan har bitta siyosiy partiya uchun he bu narsa aktual edi bu narsani saylov oldi dasturimda olishim kerak degan narsa bo'lgan bitta tashabbus bo'lsa ham o'sha muammoni yechish bo'yicha hech bo'lmaganda bitta bor qaysidir partiyada undanda ko'proq u chuqurroq bu masalaga muammoga yondashgan masala bo'lyapti shu nuqtai nazardan ham biz baho beramiz qani ular aktuallik nuqtai nazaridan eng dolzarb bugun xalqimiz umuman olganda shu muammolarni hal qilish uchun yo'naltirilgan tashabbusni ilgari surganmi yoki shu narsaga yo'naltirganmi yo'qmi va bu narsani o'sha javob sifatida yetkazib bera olyaptimi degan ma'noda demak biz baho beramiz aslida debat juda yam bir san'atga yaqin narsa deb hisoblash mumkin chunki agar san undan to'g'ri foydalansang qanaqangi kuchli qurolligini faqat shu sohani odamlari biladi manimcha va buyog'iga deputatlarimizga ham bo'lajak uh, keyingi saylovlar oldi debatlarida ham iloji boricha bu instrumentdan faol foydalanishi mm -hmm. ungacha o'z shaxsiy uh, brendlarini shakllantirib insonlarni ishonchini qozonishni <laughs> tilab qolgan bo'lardim chunki mm -hmm. uh, bizani kelajagimiz bizani iqtisodiy siyosiy kelajagimiz aynan shu sohalarga uh, va shu voqeliklarga juda ham qattiq bog'liq <laughs> uh, aholimizga esa bizani kuzatayotgan insonlarga esa tilab qolgan bo'lardimki sizlarni faol qatnashishinglar bizani kelajagimizni belgilab beradi chunki <laughs> siz ertaga chiqasiz saylov uchastkangizda beten olasiz kim uchun ovoz berayotganingizni bilmasangiz chiqib kelganingizdan nima foyda <laughs> quruq ovoz to'g'ri orum <görüm> bo'lishi mumkin to'g'ri ma'lum munkun, izi, bir foizda ovoz yig'ilishi mumkin lekin siz kimga ovoz berdingiz u nima maqsad ko'zlayapti qonunchilik palatasida o'z kursisini egallashda ertaga sizni manfaatingizni sizni okrugingizdagi manfaatni qo'llay oladimi olib chiqa oladimi bir narsa olib keladimi sizga yoki yana besh yil bekordan bekorga o'tib ketadimi siz uchun shaxsan bu narsani aynan siz hal qilasiz agar internet mega o'xshab qolishi kerak emasd saylovga chiqqanda shunda belgilab ketadi keyin kofe tanlayotgan soatlab turadi tanlash shunaqa ya'ni har bir ovoz muhimligini fuqarolar sezishi kerak va u berayotgan ovoz ertaga nimadirni hal qiladida baribir keyingi besh yillikdagi ishlarni dasturni va u bila bilmasdan просто chiqib kelsam bo'ldi man o'zimni qilayotgan ishim yo'q u qilmayapti u ishini u qilish uchun dastur kuzatish kerak debat kuzatish kerak kimga ovoz beryapti o'zi nima dasturga qo'l qo'yyapti u chunki har bir уже o'rganishimiz kerak har bir dogovorga qo'yishdan oldin uni o'qib chiqishimiz kerak to'g'ri ham qo'l qo'yamiz договоr bu ham to'g'ri biz rozilik beramiz shu odamga sani nomingdan qonunchilik palatasida faoliyat olib borish uchun san to'g'ridan to'g'ri ishonch bildirasan demak bu qarz ikki qo'ldan chiqadi deputatlikka nomzodlar o'zlarini tanishtirishlari va o'zlari haqida ko'proq ma'lumot berishlariga harakat qilishlari kerak aholimiz esa bu narsani ma'lumotni qanchalik ochiqligini kuzatibdan kelib chiqqan holda kuzatib borib maksimal darajada ma'lumot yig'ib kerakli odamga o'zlariga men ertaga yana qaytarib o'taman manfaat beradigan odamga ovoz berishga harakatlar qilishlari kerak biz endi xalq ichida yurgan odam sifatida aytishi mumkin juda ko'pchilikda shunaqa fikr bor ya'ni shu boyagi ham ijtimoiy tarmoqda ular aktiv emasligidan kelib chiqadi ya'ni bu insonlarni biz faqatgina saylovda ko'ramiz otini o'qiymiz ha saylov o'tgandan keyin mana hozir ko'chada yurgan bo'lsak ham har bir nomzodni fotosurati bor o'sim familiyasi bor qayerdan chiqyapti ularni shiori bor bu insonlarni tanib olish ham qiyin va ular nima xohlayotganini bilishimiz ham qiyin va fuqarolar mana shunaqa bir fikr bor ya'ni bu insonlarni biz faqatgina saylovda ko'ramiz lekin ular o'zi saylovdan keyin ham aktivlashsa ya'ni ijtimoiy tarmoqda facebook bo'ladimi instagram kimga im kimga qatt telegram bor bizada o'zlarini kanallarini yuritishlari mumkin va hozir qaysi ma'noda hamma katta va'da beryapti bu vadani ertaga bajaruvimizni ko'rishimiz kerak man masalan o'zimni nomzodimni manga bergan va'dasini ertaga qanaqa bajaradi shuni ko'rish ko'rishi yurdim to'g'ri o'sha narsani manimcha juda yaxshi bo'lardi hozir nomzodlar o'ziga qulay bo'lgan platformani tanlab aynan o'sha yerda aktiv ishini olib borsa chunki yani, bu narsa ham eng muhimi ishonchda işte. albatta boya mana uh, fuqarolar uh, tomoshabinlar baho berayotgandek bu o'qib berdi bu <laughs> da, bu erkin gapiryapti ya'ni ishonch bor kimga ovoz bersin albatta erkin o'qib bergan insonga <laughs> erkin fikrlaydi a u erkin fikrlaydi uni o'zini fikri bor <laughs> uni <uzun> o'zini pozitsiyasi bor <laughs> uni <uzun gülüyor> o'zini qanaqadir improvizatsi <bar>. bor va u savolga javob berayotganda aniq biladi u o'qib bermayapti u u o'zini aniq pozitsiyasini ko'rsatib beryapti va boya aytganingizdek mna fuqarolarda ham savol tug'iladi o'zi bular rostdan olib qochmayaptimi o'zi siz ekspert sifatida masalan baho bersangiz umumiy sifat chunki kimdir nimadir qaysidir sohada tushunadi boshqa boshqao tushunmaydida e, biza masalan huquqiyga iqtisodga e, masalan aqlimiz yetmasligi mumkin lekin ekspertdan bilish xohlardik rostdan hmm. olib qochilmayaptimi o'zi o'zi bir daqiqa ichida olib qochishga imkoniyat ham yo'q <laughs> <laughs> borini <nga> gapirib ulgursulgurdi gapirib ulgursa ulgurdi bo'lmasam aytolmaydi shuning uchun juda to'g'ri aytdingiz endi buni sohaniga biz yaqinroq bo'lganimiz uchun bilmadim albatta qiziqadigan odamlar uchun bugungi kunda hamma tarafdan oliy majlis qonunchilik palatasi deputatligiga saylangandan keyingi faoliyati ham o'zi ochiq oshkora har bitta o'sha qo'shma majlislari bormi boshqa yig'ilishlari bormi youtubeda onlayn translatsiya qilinadi o'zimiz ham ko'ramiz o'zim bilan qiziqadigan biror bir qonun loyihasini ishlab chiqayotgan bo'lsa o'zim ham youtube ulab olamanda shundaq kirib ko'rib o'tiraman o'zim o'sha bir saylovchi sifatida oddiy fuqaro ekspert sifatida ko'raman kuzataman endi to'g'ri bu soha bilan qiziqmagan odam uchun albatta o'sha saylov paytida paydo bo'ldi saylovdan keyin ular yo'q bo'lib qoldi degan tasavvur ham paydo bo'ladi lekin agarda kuzatadigan bo'lsa bu juda judayam nima deydi haligi murakkab bir mas'uliyatli soha vakillari ular tinim bilmasdan ishlaydi haqiqatda ko'pchiligini o'zim shaxsan taniyman bilaman o'zimizni mm -hmm. uh, shogirdlarimizdan bir nechtasi masalan oliy majlis qonunchilik palatasi deputatlari uh, hududga chiqadi o'zini mm -hmm. hududiy o'sha uh, okrugdan uh, saylangan aholi bilan uchrashadi bitta narsani esdan chiqarmaslik kerakki oliy majlis <laughs> qonunchilik palatasi deputatlari umuman bu yoqdagi viloyat shahar tuman deputatlari bu jamoatchilik asosida faoliyat yuritadigan bo'lsa oliy majlis deputatlari bu doimiy faoliyat yuritadi mehnat faoliyati bilan shug'ullanadi va ijroiya hokimiyatni ishi bilan aralashtirib yuborish holatlari ham bo'ladi ulardan deylik ma'lum bir uy joy qilib ber yoki ma'lum bir o'sha kreditni olishda yordam har bittasini o'zi tartib tomili mavjud o'zi ishlab chiqilgan o'sha jarayonda to'g'ri deputat nimada yordam berishi mumkin mas'ul mansabdor shaxslarga deputatlik so'rovi yuborishi hmm. mumkin unga shu nuqtai nazardan a, bir ko'mak hmm. berishi mumkin xolos lekin ba'zi holatlarda ijroiya hokimiyatdan talab qiladigan masalani deputatlar o'zi nima qildi deputatlar o'zi qanday karomat ko'rsatdi degan masalada hmm. yanglish a, bir pozitsiyani fikr bo'ladi ba'zi noto'g'ri narsani so'rashadi xuddi shunday o'zi aslida ijroiya hokimiyatdan so'raydi buning uchun odam o'zida huquqiy ozgina bo'lsa ham bilim fundamental bilim bo'lishi kerak chunki agar bu narsa bo'lmasa kimdan nima talab qilayotganini ham aslida bilmaysan agar bugungi suhbatimizda debatlar masalasida biza yoritib berolmagan sizlarda qolgan fikrlar bo'ladigan bo'lsa albatta bularni ham bir aytib o'tishinglar mumkin o'ylaymanki bu ham bir o'rinli fikrlar bo'ladi albatta men bir nechta joyda urg'u bermoqchi edim birinchi ma'noda siz aytdingiz mana yuqorida muayyan bir stereotiplar bor fuqarolar saylov bo'lib o'tganidan keyin qani bu deputatlar degan savol bo'ladi bu ikki tomonlama to'g'ri aytdingiz ikki qo'ldan qarshi chiqadi va partiyalar tomonidan bu galgi ya'ni ikki ming yigirma to'qqizinchi yilgacha bo'lgan faoliyat men yuz foiz ishonchim komil aktiv bo'ladi nimaga chunki endi fuqarolar bitta shaxsga emas shaxsni kuzatib yurish mumkin lekin endi partiyaga ham ovoz beradi partiya endi harakat qiladi besh yil mm -hmm. keyingi saylovlarda men ko'proq ovoz olishim kerak degan ma'noda partiya buni o'zi manfaatdor bo'ladi shuning uchun men o'ylayman asta sekin birinchi navbatda shu stereotip yo'qoladi deb o'ylayman ikkinchi masalada bugun biz mana debat hol to'g'risida gaplashdik debat holni formati haqiqatdan ham o'zgargan umuman olganda mana a, ko'rinish nuqtai nazaridan ham baho beradigan bo'lsak yangi texnologiyalar zamonaviy uh, bir formatlarda umuman olganda juda chiroyli zalni o'zi ham bevosita fuqaroga mana shu narsani kuzatishga xuddi bir o'sha amerikadagi yoki anaqa uh, buyuk britaniya bo'ladigan debatlardan kam joyi yo'q bu ham bir uh, jalb qilish fuqarolarimizni nima uchun jalb qilmoqchimiz ular mana shu jarayonga daxldorlik qissini his qilishi kerak ya'ni bu nafaqat ertaga yigirma yettinchi oktyabr kuni borib ovoz berish bitta nomzodga va o'zini vakilini balki besh yillik o'zbekistonni rivojlanishini belgilab beradi o'sha odamlarg albatta shunga daxldorlik hissini har birimiz his qilishimiz kerak va siz yuqorida aytgandak yigirma yettinchi oktyabr kuni har birimiz mas'uliyat bilan borib o'z nomzodimizga ovoz berishimiz kerak ongli ravishda ongli ravishda yana bir qo'shimcha esladim bu nafaqat debatlar o'zi faqat debat holda bo'lib o'tmoqda balki o'sha viloyatlarimizni har bitta mm -hmm. o'n to'rtta ma'muriy hududiy birlik bo'ladigan bo'lsa har bir viloyatda ham ana mm -hmm. shu oliy majlis qonunchilik palatasiga deputatlikka ko'rsatilayotgan nomzodlar yoki viloyat xalq deputatlari tuman kengashiga ko'rsatilgan nomzodlar o'rtasida ham bo'lyapti va u endi mahalliy telekanallar orqali yoritilmoqda mm -hmm. bu masala yana bir aytib o'tgan fikringizga o'zi juda ko'p yillar buyuk britaniya ham mana shu debatlardan qabul qilishdan o'zi tiyilgan margaret tetcher shunday degan o'sha amerika qo'shma shtatlaridagi debatlar biz uchun kerakemas degandek ikki ming o'ninchi yildagina debatlar qo'llanilab boshlangan o'sha bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yil ameriada boshlangan bo'lsa to'g'ridan to'g'ri debatlar keyin ha ellik yildan keyin buyuk britaniyada debatlar bo'lgan to'g'ri yetmishinchi yil fransiyada yetmish ikkinchi yil germaniyada bo'lgan sekin sekin albatta ma'lum bir to'g'ri deylik kamchiliklar bo'lishi mumkin boshqalar bo'lishi mumkin biroq albatta siyosiy partiyalar ham nomzodlar ham bu eng haligi xursand bo'ladigan tarafi o'zini ustida ishlamoqda partiyalar ham o'zini ustida ishlayapti va siyosiy nomzodlar ham o'zini ustida ishlayapti va asosiysi xursand bo'ladigan tarafi bu o'zini ustida ishlashdan to'xtamayotganligi yeah. ochiqlik shaffoflik sari qadam tashlanganligi bu juda yam katta bir haligi qanday yutuq juda judayam katta yutuq ya, ishlayotganini yana bitta sabab bor o'zim tushunganim milliy tiklanish partiyasi hmm. man ularni jurnalist va ommaviy axborotini aynan ijtimoiy işte, tarmoq yurg'izish bo'yicha o'qitib berdim o'zim ya, bu yana bir hozirgi zamonga moslashayotgani ular adaptatsiya right. ketayotgani bu juda judayam xursandchilik butun viloyat Mm -hmm. mediasini manga yig'ib berishdi va man ularni to'g'ridan to'g'ri o'qitib ko'rsatib nima qilamiz qanaqa qilamiz ijtimoiy tarmoqda hozirgi ularni tashabbusini qanaqa mm -hmm. qilib yoritish kerak mm -hmm. uni qanaqa qilib kontent ko'rnishiga keltirish kerak hammasini qilib berdi va bu bunga man o'zim hayron ham qoldim xursand ham bo'ldim va hozirgi zamonga moslashayotganini partiyalarni ko'rib bu albatta xursand qilmasdan iloji yo'q ajoyib o'zgarishlar aslida <laughs> chunki <laughs> oldingi zamon bilan solishtiradigan bo'lsak progress ko'z o'ngimizda yuz beryapti o'ylaymanki bizani kuzatib borayotgan insonlar ham bu narsadan boxabar xabarligi bor juda bo'lmasa ishtirok etishyapti vizual ravishda kuzatib bo'lsa ham hmm. uh, va nomzodlar bilan tanishishi bu podkastimizni ko'rgandan keyin faolroq amalga oshirish boshlashadi deb o'ylaymizki bugungi podkastimiz foydali bo'ldi umid qilamiz juda bo'lmasa shu narsadan agar ekspertlarimizga yana qanaqadir savollaringlar qolgan bo'lsa va biz ularni yoritib bera olmagan bo'lsak ularni izohlarda qoldirishinglar <laughs> mumkin o'ylaymanki youtube <laughs> youtube <laughs> platformasida <laughs> chiqqanidan keyin ekspertlarimiz ham uni e'tiborsiz <laughs> qoldirmaysizlar iltimos kommentariyalarda savollar bo'ladigan bo'lsa qo'ldan kelgancha v ozgina bo'lsa ham vaqt ajratib javob berishadi sizlarga bo'lsa bizani podkastimizni boshidan oxirigacha ko'rib berganinglar uchun qiziqish <gaini> uchun kattak <gaini> kattakon rahmat foydali <gaini> bo'ldi deb umid qilamiz rahmat rahmat sizlarga kelganinglar uchun kattakon rahmat sizlarga minnatdorchilik bildiramiz rahmat